Berasiz. Bo'g'oz qo'y narxida bo'lyapti. Shu bo'g'oz qo'ydi narxida bo'lsin, ta obunachilarimizga. Bo'g'oz qo'ydi narxida bo'lsin. Islom aka, Qo'ydi qarang. Qo'y zo'r, qo'yda ayb yo'q. Haqiqatdan. Laykni bosib, Laykni bosib, kommentariyalar yozib, qo'llab-quvvatlab turishadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz hurmatli obunachilari. Azamjon menga bundaqa ekazakchilardan chiqarmayapsiz degan akalarimizga yonida bollari bilan ekazakchi noyoblar arzon joyga yetib kelamiz. Akalar, xudo xolasa videoni bittadan laykni bosib, qo'llab-quvvatlab tursalar bundaqa arzon egazakchi noyoblarni topib olganmiz. Akalar, xudo xolasa hafta kuniga bugun shanba 2025-yil 13 dekabr. Xudo xolasa videomizni oxirigacha ko'rib turing. Bugun 5-6 partiya bo'g'oz qo'ylar, ekazak ona bolalar удар lardan chiqadi. Sifatli, sifatli, mo'jizaviy variantlar. Mana qarang. Qo'ylarni haqiqatdan легендарный variantda izlagan akalarimizga videoni maksimal darajada jo'natib qo'ying. Qo'yni qarang. O'ta katta variantlar. Bu inani qarang, akalar. Laykni tirs-tirs bosadigan joyiga yetib kelganmiz. Buni qarang. Sifati zo'r va arzon variant, egizchi variantlardan. Xudo xolasa o'sha arzonchi Islom akamiz bo'ladi. Kanalda yo'g'ib ketdilar. Bugun narxlarni sindirib pachaq tashlayman deyaptilar. Chiroyli qilib o'zlaridan bor ma'lumotlar beramiz. Assalomu alaykum Ya, obunachilar. Keling. Islom aka, nima gap? Mo yo'g'ib ketdingiz. Kanalda siz arzonchi Egizak dedingiz-da. qo'ylar qidirib, endi mana topib keldim. Hamma egizak qo'ylar so'ragan. Arzonlaridan, xudo xolasa. Sifati zo'rlaridan topib kelibsiz-da. Arashanlaridan topib keldim. Arashanlarni akalar, mana qo'ydi qarang, haqiqatdan mo'jizaviy variant. Inalari yirik yirik varianti. Buni uni qarang. Basharalari toza variantdan izlagan akalarimizga xudo xolasa maksimal daraja jo'natib qo'ying. Qo'ydi qarang. Yuzi toza ekan lekin, bu yuzini qarang. Eng asosan 4 tishdan deyaptilar, yosh deyaptilar. Buni qarang. Islom aka, birinchi partiyamizga nechta ekazak ona bola? Hech bolalarni qarang. Uchta ona qo'yamiz. Oltita bola. Bolalari ikkitadan. Bolalari nima nima bo'ladi endi? Bular bitta manoni bolalari. Hey jonivor, u qarang. O'ta gigant ekan o'zi ham. Ey, mashalloh. Akalar, haqiqatdan Tishlarni ko'rsatib o'taylik azizam shu. Tars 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 ko'rsatib ketaylik bo'lmasam. To'rt 4 tish. tish. Endi Buni qarang, o'tgan 4 tish. qilich ekan lekin. Hey jonivor. Ina ham gigant ekan o'zi ham. Bolalari Buni buni. qarang, molga haligi sigirda Mana o'ynaman. bolalar Qo'y. ikkalovi. Ikkala bolasi ham sog'liq buni. Ikkala bolasi ham sog'liq. Oxirida bitta qora, bitta sariq. Mana akalar, bitta qora, bitta sariq varianti, lekin Metrga ham tashlab Kelgan. ketgan hammasini birma-bir. Sifati zo'r ekan. Metrga ham. 80. 80. Noyob, noyob. Qo'ydi qarang, turg'uni, ey akalar. Haqiqatdan ey yursa bir maza qilib tomosha qiladigan variantlarda. Buni uniki nima, Islom aka, mana shuniki. Bolalarini mana shuni. Hay jonivor. Qo'chqor sog'liq buni bolalari. Hay, uniki 12 qo'chqor sog'liq. Akalar, nima deyapti bular deydi. Bunday qarang, yursa ham bir maza qilib tomosha qilasiz. Buni qarang. Sifati zo'r. Bu qoranikichi, buni qoraniki. Buniki ham qo'chqor sog'liq. Bitta qo'chqor, bitta sog'liq. Ha, bularni ham tishini ko'rsatib yuboraylikmi? Tishini ko'rsatib ko'rsatib ketaylik bo'lmasam. Bitta mana 12 akalar, ikkalasi ham sog'liq ekan. Sog'lig'ini qidirib yurgan obunachilarimiz juda serob, ko'p edi lekin akalar. Buni qarang, egizchi qo'ydi bolalari, egizchi bo'ladi deydi. Mana. Uni sen ushlab olingda, tishini ko'rsating. Ikki tishdan endi to'rt tish ketyapti ekan bu ham. Akalar, mana qarang. Bu ham to'rt tish. Metrga ham. Eng asosan yosh. Bunisi suyagi ham baland ekan o'zi ham. Qarang. Kel, o to'xta, bunday qilingda. Yo, bunday ekan. Mana. Hech. 85 ga qarab ketdi. 85 dan emas, 85 deylik. 85 ga olishdi. Mana bolalar mana. Hay janob, mana bolalar, mana akalar, so'z Narigini bolalari u. so'z isboti bilan deganday, mana emishiga bitta e'tibor bering. Tishi ham zo'r. Emishlari lekin noyob. Bunday qarang. Akalar, buni uni qarang, emishini. Bolalarni ko'ring, hammasi emishib. So'z isboti bilan deganday, buni uni qarang. Akalar, egizchi varianti. Hay jonivorlar. Akalar, 100 ga 100 egizchi variantlardi. Sifatligidan qidirib yurgan akalarimizga buni uni qarang, чётко. Buni uni qarang, bolalarini. Suyagi ham butun, yirib qo'ygan. Suyagi haqiqatdan butun. Eng Keyin asosan buni- tishi yosh. Bo'g'oz, yo narigisi bo'g'oz, narigisi. Qaysinisi? Narigisi. Buni u yaqinda qochdi deng bunisi. Badani ham zo'r ekanda, lekin akalar, buni uni qarang. Sifati zo'r, eng asosan laykni bosadigan joyi. Hey, ha deb kelavermaydi aka bunaqa egizchi variantlari. Чётко sidan qidirib yurgan akalarimizga. Islom aka, siz bugun arzonchisizda, narxini siz chiroyli qilib bering tomon. Xudo xolasa yengil kelgan, yengil bo'ladi. Qancha bo'ladi? Bir joyga olishsin, 13 milliondan berishsin. 11 milliondan berishadi. Yo, 11 milliondan. Ey, Islom aka, mana shu inasi gigant ekanda, ishonch aytyapman. 11 million so'mdan uchalasi bir joydami? Uchalasi bir joyda. Bir joyda bo'ldi. 11 million so'mdan 13 ketaveradi. million so'mdan ketaveradi. Ya o'tasiz. Yo, Ya arzonchisiz bugun kanalda ishonani portlab ketish kerak. Shu haqiqatdan arzon ekan deyishsin-da, ey. 9 ta bo'lsa 100 mingni o'tib beraman. 100 mingda sizga yarashadimi, Islom aka bey? Siz mard bolasiz, hech yo'q. 1 milliondan o'taman-da. Yo'q, undan. 12 milliondan bo'ladi shunda ham. Keyin 1 millionni o'taman, to'g'ri o'shanda siz bugun arzon bo'lsa bo'lsin, obunachilarimizga bo'lsin. Tamom. 12,5 dan berishsin. 12 million so'mdan yengil. Barbar aka. 12,5 dan berishsin. Yengil, hop doring voy, bugun arzonchi qaytib turib like bosib, otangga rahmat deb qo'yishadi, tamom. Quloq osadi, bu to'g'ri hammasini. Shuning uchun bu qarang sifatli cho'tki uchun. Islom aka, yengil 12 million so'mdan tirs-tirs. Bo'lsa bo'lsin, obunachilarimizga bo'lsin, like ham bosib, kommentga otangga rahmat deb qo'yishadi, tamom. Azamjon 12,5 milliondan bir joyga olishsin. Ya o'tasizmi, o'tmaysizmi? Xudo xohlasa bu yildan keyingi bola tug'ib bersa, ko'paytirib boqaman degan akalarimizga tavsiya qilamiz. Bo'pti, chiroyli qilib o'tdingiz, chiqib. O'zingiz bilib o'tdingiz, mana biz ham ko'p so'ramaymiz. Obunachilarimiz ham tayyor mana, dangal. O'zingiz bilib chiroyli qilib o'tdingiz. Bo'ldi, oldim, jo'natib yubor deydi. 12 million 400 mingdan berishsin, 100 mingdan yana o'tib beraman. Bo'ldi. Olishsin endi, bo'ldi. Har bittasidan eshitib turing. Biz ham 100 mingdan qo'shib beramiz, bo'ldi. Siz maydalayapsiz. 12 million 100 dan bo'ldi, barbar aka. 12 million 400 dan yaxshi. Yo, o'tmasangiz umuman iloji yo'q. Islom aka mana egizchi tozaligi uchun mana yuzlar tiniqligi uchun shunday bo'lyapti aka. Yengil dastlabkan qilib olib borib tashlab berasiz. Baraka. Yengil. Yana 50 ming o'tib beraman Azamjon, bo'ldi endi boshqa so'rama. 12 million 350 dan bo'ladi. Bir joyga 200 dan deng, hech yo'q. Azamjon. Yo, hop deng, eshitib turing. 12 million 200 dan barbar aka, yengil. Qo'shilmaydi. Bir so'm ham qo'shilmaydi, barbar aka. Bir joyga olishadi. Bir joyga olishadi. Barbar aka, akalar mana. 12 million 500 ming so'mdan egiz ona bola. 12 million 200 dan bo'ldi-a. 12 million 200 dan dastlabkasi bilan. Dastlabkasi Toshkentgacha. Endi bunday qilaylik, Islom aka. Bo'lmasa menga bu qora yoqdi, bo'lmasa menga bu yoqdi deyishsa, Telegram orqali video qilib tashlab beraverasizmi? Telefon qilishadi. Hop. Telegram orqali tashlab beraveramiz. Bemalol. Narxini ham kelishamiz. Bo'ldi. Ozmoz plyus minus bo'ladi. Bo'ldi, plyus minus bo'ladi. Akalar, xudo xolasa, bunisini olishsa minus bo'lsin, bunisini olsa plyus bo'lsin. Bo'laveradi. Bo'ldi gap. Akalar, xudo xolasa shoshilavering. Dastlabkalari-chi? Dastlabkilar Toshkentgacha besplat. Bemalol. Andijon, Farg'ona, Qo'qon ketaveradi. Bo'ldi gap. Akalar, xudo xolasa shoshilib telefon qiling, yo'masam biz keyingi partiyalar tomon. Akalar, yo'masam biz keyingi partiyamizga noyob egizchi variantlari. Mana qarang, egiz tumonlari bilan o'sha qo'chqorni qarang, turov kalla garmonosli variantdan so'ragan akalar. Egizchi variantlari. Buni qarang, noyob deydi. Bundaqasini qidirib ham topa olmaysiz aka, lekin haqiqatdan sifati zo'r, cho'tki variantlari. Buni qarang, inasi ham kelgan. Bolalarni qarang, inasiga yetib olgan pashti. Bu yerda ham ekazakchi variantlarda. Buni uzoq kutmaysiz, inalari ham bo'g'oz deyishyapti. Akalar, buni qarang, haqiqatdan haligi zotga so'ragan akalarimizga videoni maksimal darajada jo'natib qo'ying, eng asosan yosh. Islom aka bugun maza qilib videoni ko'rish ekan, xudo xolasa. Xudo xolasa qo'ylar zo'r kelgan, ham yosh onalari. Ham yosh. Buni onasi 4 oylik bo'g'oz. 4 oylik bo'g'oz. Buni ham onasi bo'g'oz. Mana akalar, bu 5 ta olyapman deb xudo Bolalar xolasa. ham erta bahorga chiqib qochadi. Qochadi, ham bo'lib qoladi. Akalar, mana shularga o'zi ham basharalarini qarang, qulog'i uzun-uzun, lekin sifati zo'r, cho'tki variant. Buni qarang. Sifatiga ishqoz bo'lasiz. Buni ularni qarang. Ikkala bolasi ham sog'liq Azamjon bular. Buniki ikkalasi ham sog'liq, bunikichi? Bunisi qo'chqor, bunisi sog'liq. Bunisi qo'chqor, Bular bunisi erta sog'liq bahorga akalar. qochadi. Buni qarang, kalla garmonosli Yerimlari variant. ajrab qo'ygan. Hey jonivor. 4 oylik bo'g'oz. 4 oylik yaqin bo'g'oz ekan akalar. Tishini ko'rsating, tishini. Yoshlari ham o'ta yosh. 4 tish, 4 tish yosh akalar, lekin Nargisini ko'rsating. haqiqatdan sifati zo'r. Tishini ko'rsating, tishini. 2 yosh. 2 tish. Akalar, bu birinchi yonidagi birinchi bolalar ekan, lekin buni qarang, sifati zo'r, eng asosan buni qarang, qo'y uzoq oling, olib yuraman degan hoji tog'alarimizga videoni jo'natib qo'yasizlar, xudo xolasa. Sifati zo'r eng asosan. Islom aka, buni narxi tamom, buni yemoq ichmoq sog'ligi zo'r, so'rash kerak yo'q, xudo xolasa. Xudo xolasa hamma yo'q zo'r. Bizdan Kelishgan. olib kelgandan keyin bir hafta garantiyasi Xotirjam bor. garantiyasi bor. Kela mana. Xotirjam yana bu qo'zlarini qarang aka, haqiqatdan sifatli bunday ko'rib bir maza qilib boqadigan variantlar. Cho'tki variantidan. Islom aka bo'ldi, buni narxi. Narxini qisqa qilib aytib o'tib ketamiz. Hop. Yana videoda oxirigacha ko'rishsa, ona bola qo'ylarimiz ham bor, Hop. yakka ona bolalik. Bo'g'ozlar ham bor. Bo'g'ozlari ham bor. Hop. Xudo xolasa. Xo'p, bu uchovsi narxini aytayin. Hop. 5 million 300 mingdan kalla boshiga berishsin. Buni sariqlarga Mana, 5 million 300 dan. mana. 5 milliondan doring 15 million bo'ladi. Obunachilarimiz, "Ey, yorvoribsan" deyishadi. Shunda 15 millionga 5 ta qo'ya olishadi. Qisqa aytyapman. 5 million 300 mingdan bir joyga olishsin. Telefon 5 million qilsa 100 dan. ozmoz- 5 ozmoz million o'tib 100 dan beraman. bo'pti. Telefon Yo'q, qilsa xayr eshit. bor. Mana shu yerda o'ting, endi aytganingiz bo'lib qolmasin, xo'p. 5 million 50 mingdan o'tib Yo, beraman. 200 dan bo'ldi, 5 million 200 dan, 100 dan o'tgan bo'ladi shunda. Baribir aka, akalar mana. Shoshilib telefon qilavering. 5 million 200 ming so'mdan buni sariq egizchi variantlari. Buni o'zi xudo xolasa yaqin bo'g'oz ekan. Buni qarang, eng asosan yosh. Bolalarni ham qarang, lekin sifatiga ishqoz bo'lib boqasiz. Bunisini-chi, bunisi? Qo'yimizda Hop. Nechi pulga beramiz bunisini? Tamom. 13,5 million berishsin. 13,5 million so'mga bunisi. Ha, jonivorlar akalar. 13 million berishsin shu haligi Islom aka. Bolasi ham sog'liq azamda. Hop. Ko'paytirib boqib yuraman degan akalarimizga tavsiya qilamiz. 13 million bunisi. Ko'payib ketadi. Inasi bo'g'ozi eng asosan Yana ikkita shunisiga. tug'ib bersa o'zi Omadlari. xolos omadlari yaxshi Bo'pti, keyin 13 million so'mga bo'ldi barbar aka. Ey, yengil Islom aka, qattalik qilma. Bunga ham 100 ming tushib beraman. 100 ming yarashmaydi, ko'proq operator o'taveramiz. 200 ming tushib beraman. Donasiga 100 dan tushasiz bo'ldi. 300 o'tgan bo'lasiz. Bo'ldi, 13 million 200 bo'ladi shunda. Barbar aka akalar. Shoshilib telefon qiling. 13 million 200 ming so'mga bunisi. Xudo xolasa lekin qo'yiladi sifatiga zo'r deydi, cho'tki varianti. Dastlabkasichi? Dastlabkasi Toshkentgacha Bemalol. Bo'ldi, Toshkent gap. narxiga kelishamiz. Kelishgan holda. Bo'ldi, gap. Akalar, xudo xohlasa shoshilib telefon qiling. Yo'masam biz keyingi partiyalarni boshladik. Tamom. Mana buni qarang, qo'ying bormi desa mana bunaqa variantlar. Kela, buni qarang, haqiqatdan tozasidan boqaman degan akalarimizga tozasi kelib qoldi deydi. Akalar, haqiqatdan tozasini qarang. Mana bundaqa bo'ladi. O'zi tulormon. Elita qo'ydi qarang. Eng asosan yuziga e'tibor bering. Yuzlari tiniq variantlar. Hey, jonivorlar. Kela mana. Noyob deydi-yu, noyob. Kela buni qarang, haqiqatdan tozasidan deydi, tozasini olamiz degan keladi. Usha olmasak bular qochib ketib qolgan a. Uni qarang. Tishlarini ko'rsating, tishlarini. Yosh mana. Mana kela. Endi chiqyapti. Endi to'rtishga o'tyapti, lekin haqiqatdan tozasini boqamiz degan akalarimizga buni qarang. Dumba razrez tik, lekin haqiqatdan buni noyob, mo'jizaviy deydi-yu. Mana kela. Mana bolasi ham. Uni qarang. Kershan. Qo'chqor. Kershan. Qo'chqora bola. Qo'chqor bolasi qo'chqor. Buniki qo'chqor, bunikichi? Bular sog'liq bolalar. Buniki to'ch. Bular ham tishlarini ko'rsat, tas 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 ko'rsataylik. Mana akalar. Noyob. 4 tish. Eng asosan yoshligi yosh. Bu ham 4 tish akalar. Hey jonivorlar. Buniki ikkalasi ham sog'liq. Ikkalasi ham sog'liq. Mono lekin mono juda noyob ekanda o'shani oling. Aka, qo'ydi, haligi bir maza qilib boqasiz xolisi lekin sifati zo'r ekan a, cho'tki ekan. Hamma yo'q kelgan zo'r qo'y, xudo xohlasa. Odamga kelib qolsa bu qo'yni dollarga sotadi, biz so'mda chiqadi. Xudo So'mda xohlasa. chiqadi. Ha. Bo'ldi, eshitib turing. Narxi bo'ladigan gap narxida. Siz chiroyli qilib bering chiqor. Hammasini bir joyga olishdan Hop, 9,5 milliondan beraman. 9,5 million so'mdan. 9,5 million so'mdan. Hammasini bir joyda. Hammasini bir joyga olib. Mana buni o'zini olaman Narxida, deysiz-chi. Bolalari buni. Buni o'zini olaman deysiz-chi. Buni o'zini olaman desa, Endi ishqibozlari chiqib qoladi-da. Kelishiladi, ha, telefon qilishsa. Kelishamiz. Bo'ldi. Hammasini olishadi, chiroyli qilib o'tasiz. Chiroyli qilib o'tasiz, hammasini olishadi. Yorib yuborasiz, Islom aka. 9 danga xayri qilib berasiz, ozmoz. Ozmoz xayri qilib 9 milliondan ozmoz xayri qilib berasiz. Ozgina ko'p emas. Yengil, ey. Ko'p emas. Keyin. 100 mingdan tushib beraman, 300 ming. Yo'q, ko'proqdan tushing. Dangal ko'proqdan tushing. 9 million so'mdan Islom aka keng, barbar aka bo'ldi, ey. Yengil, keng, cho'zmaylik videoni tamom. Olsin bo'ldi. Yana bitta o'tingchi. 9 million 200 mingdan olsin. Sizniki ham emas, bizniki ham emas. 100 dan eshitib turing, yo'q. 100 dan sizniki ham emas, bizniki ham emas. Tamom. Bo'l bir joyga olsin. Bir joyga olishadi. Dastlabkasi. Barbar aka, akalar. Dastlabkasi bilan yetkazib olib borib berasiz. 9 million 100 ming so'mdan uchalasi bir joyga olgan obunachimizga yetkazib beraverasiz. O'ylanmay. O'ylanmasdan. Yo'masam keyingi partiyalar. Keyingi partiya. Bo'ldi, gap yo'q. Shoshilavering akalar, tamom. Noyob bo'g'ozlardan so'rovdingizmi? Mana o'sha noyob bo'g'ozni udorlari. 2 tish, 4 tish yosh variantlarda. Mana uni qarang, sifati zo'r. Nima deydi, ey? Haqiqatdan tozasidan olib boqaman dedingizmi? Mana aka tozalari, lekin mana uni qarang. Sifatiga ishqiboz bo'lasiz. Akalar, bular eng qiziqtiradigan joyi yosh. Yoshligi ham o'ta yosh deydi-yu. Mana uni qarang. Islom aka, Azamjon bular aksariyati birinchi qoringa. Birinchi qoringa. Qo'ylarimiz, shu bugun qo'ygan videolarimizda 6 tish qo'y yo'q. 6 tish yo'q. 2 tish, 4 tish qo'zi. Bitta qo'chqori ham bor. Qo'chqor. Qo'chqorni qarang. Qo'chqorni ham tozasi ekan lekin. lekin. Tashlab qo'yganmiz buni. Hop. Qo'shib qo'yganmiz. Buni uni qarang, turug'ini. Haqiqatdan sifati zo'r ekan lekin. Buni uni qarang. Hali zotga olamiz deyishadi, xudo xolasa mana o'le qidirib yurmaysiz qo'chqori. 20 plyus. Qo'chqori qulog'i 20 plyus. Kela mana o'zi hali nima deydi, o'lchangan deyapti. Ay jonivorlar. Lekin sifati zo'r. Buni qarang, haqiqatdan noyob. Nechta bu yerda? Bu yerda qo'chqordan tashqari 11 dona. 11 dona. Kela mana. Lekin eng asosan sifati zo'r. Cho'tka variant. Mana qarang. Qo'ylar haqiqatdan haligi ish sifatiga ishqiboz bo'lib boqasiz. Qachon yetib keldi Islom aka bular? Hey jonivorlar. Hey otga o'xshaydi. Yemoq ichmoq sog'ligi zo'r. Ular zo'r, sinovini Beriladi xudo xohlasa. Hammasi bo'g'oz. Sinovdan o'tdi ham. Xudo xohlasa. O'tdi ham xudo xohlasa. Yana bir hafta garantiya beraveramiz. Xotirjam bir hafta garantiya beriladi. Olishaveradi. Mana. Eng asosan yaqin-yaqin bo'g'oz varianti deydi. Mana uni qarang. Sifati zo'r, chetki variantda. Hay jonivorlar. Qo'chqor bilan 12 bosh. Qo'chqor bilan 12 bosh. Qo'chqor hammasini olishda qo'chqorni o'sha narxda berasizmi ya? Yo'q, qo'chqorni Alohida bo'ladimi? O'zimiz buni Qirg'izistonda o'zimiz tanlab Zotga terib kelinganda. O'zi olib chiqish niyati yo'q edi, qiziqqanlar. Endi qiziqqanlarga bo'lsa sotilaver ekan. Keling, lekin buni qarang. Islom akam bunday qilaylik, bir ikkitasini tishini tars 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 ko'rsatib yuboraylik, bo'lmasa haligi. Realni bo'lsin, tars tars deydi. Ha, bir boshdan ushlab ushlab. Qo'zi ekan bu hali. Qo'zimi bu, o'zimi bu deydi. Buni qarang, hay jonivorlar, akalar. Mana. Hay jonivor o'sha. Qo'nnochi. Ikki Ikki tish. Noyob. Haqiqatdan lekin sifati qo'yib yuboring, hey jonivor, qarang akalar. Haqiqatdan sifatiga ishqoz bo'ladi. Mana akalar, uni qarang. Hay jonivor. Ikki tish buyon. Yosh akalar, xudo xolasa eng asosan sifati chetki varianti. Mana akalar, de oldi o'mganlarga e'tibor beringda. Realni deydi, sifatiga ishqoz bo'ladi. Mana. Tashlab ushlab ko'rsatib qo'ya qilaylik. Ikki tish. Ikki tish. Yosh akalar, buni nima deyapti? Mana baldaqlari ham. Hey jonivorlar, baldaqlari bilan xudo xolasa. Udarlik. Qo'yladi qana. Akalar haqiqatdan de sifati zo'r, kalla boshlari kelishgan. Islom aka 12 boshdi. Qo'chqorni ham qo'shib olaman deysa, necha pulga beramiz? Yo'q, qo'chqorni o'zi отдельный narx azamcha. Qo'chqor 10 bittasi bitta chiqadimi, 10 qo'ydi. Bittasi narxi bitta chiqadi. Bo'ldi, 10 bittasini bola degan. To'sing, o'y. To'slaring. 10 bittasini bola degan narx tomon. Chiroyli qilib bering, ha. Bir yerga olishsa 6 million so'mdan berishsa. 5,5 milliondan, deng 500 ming, 500 ming arzon bo'lsa. Yosh qo'ydi chiqadi. Yengil. Milliondan qo'ygan yo'q, mayli. Shuning uchun. Oxirida yengilroq qo'yib 5,5 milliondan bo'ldi. Alloh barakasini bersin. Sizga ham bizga ham ber. Hop dengchi. Bir marta siz yo'lga yuringchi, bo'ldi, tamom. Azamjon o'zi yaxshi pul bo'lyapti. Qanchada 6 million o'tasizmi, o'tmaysizmi? Bo'ldi, 1 million o'tib beraman hamma. Yana deysiz-chi. 200 ming akam berishsin. 5 million 800 dan bo'ladimi shunda? 800 ming olib. 5 million 600 dan sizniki emas. Bo'pti, eshitdingiz, sizniki emas degan 5 million 700 dan bo'ldi, barbarak. Yo'q desangiz bu yarashmaydi sizga, bo'ldi. Barbaraka akalar mana. 5 million 700 ming so'mdan xudo xolasa chiroyli qilib yetkazib olib borib beriladi. O'ylanma. Mana qo'ydi qarang, yosh hammasi yaqin bo'g'oz. Uni qarang. Mana akalar, lekin o'ylanma. O'ychi o'ylaguncha tavakkalchi tas ishni bitirib Endi buni qarang. azamjon qo'chqorimiz отдельный tema. Qo'chqorni ham haqiqatdan qarang, noyob deydi. Tumorlari bilan. Buni qarang, haqiqatdan noyob deydi. Hayja, qo'zi ekan hali, chizmagan. Yoshiga ham to'lmagan. Yoshiga ham to'lmagan. Qirg'izistonda. Buni qarang, haqiqatdan noyob. Razrezlari. Hey jonivorlar. Sifatiga ishqoz bolasi aka buni hey jonivor akalar buni qarang. Oq yuz tozasidan deydi-yu. Hey jonivor. Buni azam Necha pulga beramiz? Narxi qiziqqanlarga $1000 dollarga bo'lsa beraveramiz. $1000 dollarga. Bo'ladigan. Oxirgi narxi 1000. Oxirgi narx. Bo'ldi. Qiziqqanlar bo'lsa akalar telefon qilaverasizlar. Lekin zotga tashlab qo'ygan qo'yimiz. Zotga tashlab, quloqlari uzun-uzun, lekin shoshim. Yo'qsam keyingi partiyalar. Keyingi partiya tugadi. Tugadimi? Bo'ldi. Xudo xolasa akalar videoni oxirigacha ko'rgan hammaga rahmat. Yo'masam bu yerda she'r to'xtatamiz bu yerda. Qo'llab qo'llab qo'shalarning narxlari arzon bo'laveradi. Bo'ldi, yo'masam bugunga shular.